Assalomu alaykum. Mening ismim Muhammad Mulla Amir. Men Sharq Turkistonning Qorli shahri tekchiyasidan. Men hozir Turkiya turman. Men bugun ota-onam va urug' tuqqanlarim haqida guvoh bo'lmoqchi. Bu bo'lsa mening dadam Mulla Amir G'upur 2016 yil oxiridan boshlab aloqasini qilolmadim. Ha va 2017 yil 3 oyida lagerga olib ketganlik xabarini oldim. Bu olsa mening anam Havagul Tursun 2016 yil oxiridan boshlab anam bilan bu hech aloqasini qilolmadim. Bu olsa mening tog'am Nur Ahmad Tursun Madina Munavvarda o'qigan. Bu tog'amni 2017 yil 3 oyida dadam bilan birga lagerga olib ketganlik xabarini angladim. Undan keyin hech tog'amning xabarini olmadim. Bu olsa mening savoqdoshim Abdulli Hasan, Qorli shahri Qoshayriq yezidan. Savoqdoshimni 2017 yil Misrda tutqun qilinib vatan gelip ketilgandan keyin kesib etilganlik xabarini angladim. Undan boshqa hech xabarni olmadim. Bugungidek jamiyat taraqqi qilgan va uchur vositalari asal bo'lgan mushu davrda oilam va urug' tuqqanlarim bilan aloqa qilolmadim. Hayotmi yoki hayot emasmi uni bilmadim. Men Xitoyning jazo lageri yo'q, ularni qo'yib berdi degan sensatsiyaga qarshi bu guvohni berdim.